O'zbekiston 2030 strategiyasining 27-maqsadida mamlakatda kambag'allik darajasini qisqartirish uchun 2024-yil 25-yil shu kuniga qadar O'zbekiston Respublikasining prezidentining 3 ta farmoni, 2 ta qarori hamda Vazirlar Mahkamasining bir nechta tartibga soluvchi qarorlari qabul qilib o'tildi. Bulardan birinchisi demak o'sha O'zbekistonda olib borilayotgan kambag'allikdan farovonlik sari dasturi. Ushbu dasturga asosan O'zbekistonda 2025-yil yakunigacha 1,5 million aholini kambag'allikdan chiqarib, kambag'allik darajasini 6% ga tushirish maqsad qilib belgilab berilgan. Shu bilan birgalikda ushbu dasturga asosan barcha turdagi davlat tashkilot idoralarining rahbarlarining birinchi darajali vazifasi aynan kambag'allikka qarshi kurash etib belgilandi. Oldinlari biladigan bo'lsak, o'sha kambag'allarning muammosi yashirib yoki bekitib kelinadigan bo'lsa, bugungi kunda viloyat va respublika darajasidagi 14 mingta rahbarlar aynan 5 nafardan kambag'al oilalarga biriktirildi. Hamda ularning birinchi darajali vazifasi etib, ushbu kambag'al oilalarga har oyda 2 marta tashrif buyurishlari, kambag'al oila farzandlarini to'garaklarga, sport to'garaklariga, IT kurslarga joylashtirishi, xorijiy tillarni o'rgatishga ko'maklashishi, oilada sog'lom muhit yaratishga harakat qilishlari, fuqarolarni tomorqasidan samarali foydalanishni yo'lga qo'yishlari ushbu darajadagi rahbarlarning birinchi vazifasi sifatida qaralmoqda. Shu bilan birgalikda oldinlari o'sha kambag'al oilalar dardini kimga aytishi imkoniyati bo'lmagan bo'lsa, bugungi kunda o'sha rahbarlar ularni xonadoniga tashrif buyurgan holatda ularning muammolarini joyida bartaraf etishmoqda.